Assalomu alaykum aziz obunachilar, shuni aziz kanal shahdi muxlislari. Bugun mana 2024 yil 22-iyun hafta shanba kuni. Yangi yil Buqovoda o'tdik, Buqovoning yaqinida video zo'r qilamiz. Barcha yashaydi boshladi, ketdik. Assalomu alaykum aziz obunachilar, shuni aziz kanal shahdi muxlislari. Chinoz tumani Olmada qo'rg'onida xudo xohlasa kecha reklama qiluvdik. 2000 ta videomiz bor edi, 450 ta qoldi, mana ko'rishlar ozgina qoldi. Qiziq akalarimizga g'umoyli beda birinchi o'rin mana ko'rishlar mumkin mana bunday ko'rsatgan 75 80 sm bedalar mana tinig'idan zo'ridan sizlar uchun imkon tug'ildi imkondan to'g'ri foydalanib akalar telefon raqam qoldiramiz joyida 11 ming so'mdan telefon raqam qoldiramiz 97lik 751 64 62 97lik 511182 aloqa chiqarasizlar telefon 24 soat ishlaydi charchamanglar kutib qolamiz o'zingizlar ko'ring o'zingizlar baho beraverasizlar assalomu alaykum hormanglar akalar qaysi buqa sotilyapti aka ham ikkita katta bizda ikkita katta yirigi xudo xohlasa zo'rlar sizlarda mana bo'yi 1.50 bora chiqadi qayrimonlar aka oktyabr oktyabr yangi yo'l yangi yo'lni oktyabr degan joyini akalar olib keldi xudo xohlasa toraja qo'ydinglarmi aka yo'q toraja qo'yilmadi xudo xohlasa necha yosh aka bular bolasi 4 yosh narigisi 2 yosh bunisi 4 yosh narigisi 2 yosh qorasi qorasi 2 yosh yemishlariga xudo tanijonlarga javob berasizlar chamezor aka qancha chiqadi tarozida aka mana shu 600 kilodan chiqib qoladi 600 kilo atrofida bor xudo plyus minus bilan plyus minus narx navosi qanaqa bo'lyapti aka ikkalasi 45 million qilyapti bozor qildi bermadingiz o'zingiz qancha so'rayapsiz 55 million 55 so'rayapsiz 45 beraman oyog'ida ham tarozida sotaverasiz farqi yo'q kelishsa bo'ldi oyoq ishtirilsansa bo'ldi hurmatli akalar buqa olaman deganlarga buqani zo'rlar yangi yo'l buqadan yiriklarni olaman degan zo'rlar o'zinglar baho beringlar akalar qiziqqanlarga telefon qoldiramiz do'stim ayting nomeringizni 99lik 481 481 7484 7484 aloqasi qismingiz otim begali begalaga aloqasizlar mana shu buqalarni o'zinglar ko'rib xorozda ham qo'yoni sotilaveradi muammo yo'q undan muammo yo'q kelishsa berishadi xudo xohlasa chiroyli qilib aka bozoringizni bersang kuningiz sog' bo'ling aka assalomu alaykum hormanglar hurmatli obunachilar yangi yo'l buqa bozorida nomer 1 sementari zo'ri keldi mana hozircha mana shu zo'ri mana manimcha shu buqamiz xudo xohlasa dumba solib yuboribdi o'zi ham ko'ringlar o'zinglar baho bering gap yo'q aka bir necha yosh bizani 2 yashar 2 yasharli o'zi boqqansiz xudo xohlasa toraja qo'ymadinglar toraja hali qo'yilmabdi qayerda mol aka nazarbekdan olib kelishdi bo'yi 1.50 bora o'zinglar baho berasizlar aka to'qol ekan buqamiz vaсsha chiroyli aka chamangizda qancha chiqadi aka tarozida 5 taroziga 8tadan kammas 8tadan kammas chamangiz mana xudo xohlasa bo'yi 1.50 1.55 atrofida plyus minusi bilan xudo xohlasa 2 yasharli buqa aka bunga qancha so'rayapsiz xudo xohlasa 45 million so'rayapmiz kami bor demak bozor qancha qildi 43 ming qilyapti 43 mingga bermadinglar tarozida ham oyoqqa sotaverasiz farqi yo'q kelishsa bo'ldi ishtirinsansa bo'ldi hurmatli akalar o'zinglar baho beringlar semental buqasi yangi yo'l bozori mana shu zo'ri aka qiziqqanlarga buqa olaman degan niyati bor qolsa bularmi urug'i bilan nasib olaman degan nomer qoldiramizmi 98lik 314 314 95 95-16 aloqa chiqasizlar mana shu semental buqamiz sotiladi ismingiz shukurullo shukurullo aka charchamang bozoringizni bersin buqaga gap yo'q degan o'zinglar boqa berasiz akalar assalomu alaykum hormanglar yangi yo'l mol bozorida buqa bozori to'g'rirog'i nomer 1 ekan bo'yi ham katta ekan aka bo'yi qancha aka 1.60 bora bor bor 1.60 atrofida yirik buqa taroziga qo'ydinglarmi taroziga qo'ymadik chamangizda qancha chiqadi chamangizda chamamda bir 900 kilodan chiqsa 900 chiqib qoladi gap necha yosh aka bu 3 yosh 3 yoshlar qancha so'rayapsiz aka 40 million so'rayapti 40 million so'rayapsiz kami 36 million qilyapti bozor qildi oqasi angusam siznikimi o'tsak bo'ladimi oqada angusam turibdi mana buni ko'nak ko'ramiz o'zinglar vaсsha yirigi mana bu mana bu yoqda angus buqasi aka bu necha yosh bu 2 yosh bo'ldi 2 yashar qayerdan bo'ladi qozog'iston qozog'idan olib kelgansizlar xudo xohlasa yeb ishlariga tanijonlarga bu narx qancha
Bunun narxi 33 million qilyapti. 33 million qotdi bermadilar. 8 kam. Toroziga ham beraverasanmi? Toroziga oyog'ini ham sotib beraverasan. Bunisi semental, bunisi bir joyda bo'lsa 41 mingdan tarozi. 40 mingdan? 41 ming. 40 mingdan sonra kirishda berasan, xudo xolasa. Toroziga qo'yla 40 sana berasan pulini. Demak, qiziqqanlarga nomer qoldiramiz do'stlar. Qoldiramiz. Ayting. 99. 99-lik 478 59 59 08 08 aloqasi qasdan mana sementlar angus sotiladi xudo xolasa. Ismingiz? Sarabek. Sarabek? Sarabek. Sarabek. Aka bozoringizga bersak kuningiz ham sog' bo'ling, aka. Charchamanglar. Xo'p. Assalomu alaykum, to'g'ri yaxshimisiz? Yaxshi. Tovuzlab ketdi xudo xolasa, charchamayapsizmi? Qap keluvdik. Zo'rinib kelsa xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana. Ranglari ola, toraza qo'ydinglarmi buni? Xudo xolasa, hozir endi qo'ydilar ekan mana. O'zingizlar baho beraveringlar, biz baxlamaymiz. Buqa zo'r. 40 ming so'mdan qo'yib bermayapmiz. Toroziga 42 mingdan bo'lsa olgin deyapmiz. 41 dan ham bo'lmaydi? Yo'q, yo'q, yo'q. 41 yarimchi. O'shaga bo'ladi. Bo'ladi. 41 dan qolsa o'sa beradi. Demak, bizga ham bo'ladi. Narxi kelsa bo'ladi. Necha yoshmi jonivor aka? Necha yoshmi jonivor? 2 yashar endi bo'ladi. 2 yashar endi bo'ladi. Qayeri moli? Mirzabobay. Mirzabobay, Yangiyo'l tumani Mirzabobay. Islom. Buqa ranglari toza. Ko'ryapsiz. Tinib. Chamangizda qancha chiqadi chamangizda? Chamamdami? 700 kilo bor jivovesga. 700 kilo atrofida bor. Plus minus bilan. Ha. Xo'p, bo'yi 1.40, 1.45 bor-a? Bor, bor, bor. Bo'ylari yo'g'on, chiqqan oyoqlar baqqotdi. Endi bozor. Bozor endi Yangiyo'l eng zo'r bozor. Kelyapsizmi mana shu yerga so'rayapman. 32 mingni so'rayapsiz. Kammi bor? Yo, 25 mingga bermayapman endi. Ha, 25 mingga bermadingiz. 32 mingni so'rayapsiz, 25 mingga bermadingiz. Qiziqqanlarga bu qolaman deganlar Yangiyo'l ko'rasizlar. Xudo xolasa bu qolar serob zo'rlar ko'p. Ha, serob. Ke tanlab tanlab zo'rni olasiz. Ha, xudo xolasa. To'r bo'lsak. Bo'pti. Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi? Ha, telefon raqamingizni qoldirasizmi? Ha. Aytinglar. Aytvor. 94-lik. 017 bunaqadan 017 bor. 060. Ha? 060 aloqa chiqasizda xuddi sotiladi, aka. Jumaviyga kelsa bor, 4ta bor bunaqa. Bo'ldi. Bundan kattasi. Bu charchamaylar bozorlarga. Xo'p. Assalomu alaykum, mana yirik bu sotiladi. Necha yoshda jonim? 3 yoshar bor. 2 yosh atrofida. Qancha rostlar? 27 ming kami bor. Qayerdan keldinglar? Yangiyo'l mi qaldi, ha? Bozor qancha qildi? Bozor qancha qildi? 20? 25. 25'ga bermadinglar. Bo'ldi, bo'ldi. 25'ga bermas bu qani. Bozorlarni bersarsa beylar. Assalomu alaykum, hurmatli akalar. Hurmatli obunachilar, Buqa bozorida, Yangiyo'l Buqa bozorida tiniqlari keldi. Ranglari olasiz. Necha yosh aka bu? 2.5 yosh. 2.5 yosh aka. Qayerdan keldingiz? Yangiyo'ldan. Mesin Buqa. Qovunchi. Qovunchidan kelishdi. Yeb ishlar tanish. Ha, vashi. Toroziga qo'ymadinglarmi aka? Qo'ydik. Nechta chiqdi? 1 kam 520 atdi. 1 kam 520. Qancha bo'ldi? Demak, 519 chiqdi. Ha. Qancha rostlar aka bunda? 24 so'rayapmiz. Kami bor. Kami bor. Xudo xolasa, kelishgan joylar. Toroziga ham beraverasizlar. Ha-da. Toroziga ham oyoqdan ketadi. Toroziga qanchadan berasiz hozir? 38 mingcha berib olamiz, hurmatingizga. 40 emas. 40 emas. 39 emas, 38 mingcha berdi. Gapingiz bor. Qorasiz. Qora. Aziz. Qora ham bor degandingiz-ku? Ha. Siz ketib qoldingiz. Ha. Demak, mana shu buqamizni qolaman deganlarga mana xudoga kelishgan joylari bor. Telefon raqam qo'yamizmi? Aka mayli, bozorlarni charchamanglar aka, bozorlarni bersin. Xormaylar, assalomu alaykum. Sizlarmi aka buqa? Ha, mana. Gap topib turibman. Necha yosh aka bu janob? 3 yosh. 3 yoshli buqa turibdi mana. Tanig'idan qayeri moli? Amroqobdurdi. Amroqobdurdi Yangiyo'l tumani, ha? Ha. Yebishlari zo'r tanijonsa. Toroziga qo'ydinglarmi aka? 550 kilo. 550 kilolik buqa. O'zingizlar bo'yi qancha aka, bo'yini ayting. 1.40 bormi? 1.40 bor, ha, kammas. 1.40 kammas. 1.40-1.45 atrofida. Narxi o'z qanaqa bo'ldi aka? Narxi 20 million qoldi. Bozor. Bozor so'rayapsiz. O'zim 24. 24 so'radingiz. Xudo xolasa 20 million qo'shib. Toroziga sotasiz, oyog'iga to'r. Toroziga qanchalik qo'yasiz aka, toroziga? Toroziga 40 mingdan. 39 ham bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. 39 yarimchi.
Mayni xayriga o'tib beramiz. Demak, 39 yarimdan savdo bo'ladi, xudo xolasa. Akamiz ko'nglida, mana shu bo'qa sotiladi. 550 lik jivoy bes. Ya, o'zingiz ham olib olasiz. Bunda muammo yo'q. Mol sog'lom. Qiziqqanlarga telefon ham qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 97 lik. 885 1616. Ismingiz? Ismasiz. Aziz aka va boshqalar, buqalarni tanig'ish yetdi. Oka charchamang, bozorga kuringiz, sog' bo'ling. Majon bo'lasa mana Angus bo'qa sotadi. Assalomu alaykum. Angus yemagan Angus aka. Kimdan ekan Angus aka? Ya, egasi yo'q ekan bu yo'q. Qortungmi? Eski. Qanchadan bo'ladi? 40 ming taroja qo'yiladi mana. 40 mingdan taroja qo'yiladi. Xudo xolasi. Gripp bo'ldi qasi. 520. 520 etdi. 40 ming taroja ketdi. 520 etdi. Bo'ldi. Yaqinroq. 40 mingdan ketdi xudo xolasi. Narxi ham haqida kish. 40 ming demayman. Bu 40 ming dana. Çoğu canım. Şahın bu şeyi yukarı. 520. Bir. Beş zikir ekti. 520 ekti. Qanchadan bo'ldi aka bu? Aka qanchadan bo'ldi aka? 435. 438 ishlar yapman. 405 qanchadan ketdi aka? 14700 bo'ldi. 14700 ketdi. 405 kerak bu. Ortası geldi oğlum. Yaşı var. Olsun. Ama böyle yaşı. Bakın kaç yerden gitti o bu? Angus geldi abi. Böyle tatma. Ertesi geldi o da olası. 500. Bak orası Allah Allah bir şey Şereke kaç ismi? 25 ya 520 kere 500 ortala gel abi 520 560 Bak orası 800 40 mingdan 561 kilo. 40 mingdan ketdi ham bo'ldi. Qozu. Bo'ldi olur. Nasib bo'lsin. Ha. Ey, bayağı, tamam. Oy, ki böyle ya. 400 kilo 400 kilo. Hey, ne kadar? 400. Kaçtan gitti o kadar? 400 kilo. Kaçtan gitti? 400. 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 Maçtık 590. Yapıyorum. Şöyle bana Çin az noktuz. Selam olayım hanım eyle. Hangi var yansıyorsun? Geçer sana bu kansı ortada 600 kilo. 400 kilo, 412 kilo. Böyle böyle, bakalım. Bakalım böyle. Kaç renk et abi? 37. 37 mi yeter olacak? 412. 410 bitti. 411 kilo. 410 mu? 11.
barakasi bo'lsin. Kichkina o'qamiz keldi, xudo xolasa. 200 dan osha bu. 210, 215. 214. Ay, gap yo'lagini. 214. Aytdim o'sh chiqadi. Mana shu buzoq bo'lsa 214 bo'lsin. Oyli. Sotildimi? 9 millionga sotildi. 9 million ketamiz qolamiz. 214 kela. Ovo smetalamiz keldim mana kela mana. Yiligi zo'r, gap yo'q edi. Haydi dostum. 35 million ketdi? Ha, 35. Ketdi. Gap yo'q. Ha? Ya, aytilmaydim. Haydamoqchi. 35 million ketdi hali bu xonasi. İkisi nereye adı bir yakka yaptı durgan mı? Haa. Kaçı bulduk? Kattası 18 bin. 18 bin ha? Narıkçı 16.600 bin. 16.600 bin. Geldi orada. Doğru kayı reket yok mu? Sıdır reket yap. Bence abone size bana bu kadar oldu rakalar. 18 bin oldu yarın ha? Sıdır ya Sayfana Bot gel. Sayfana Bot. Bana kalsın bir sokaç açsın bir. Dur. 500'ü. Oy bakta. Kaçadan geçip? 38. Bu ne mi oldu? 39'dan gitti. 500'den. 39'dan ne? 500'den. Harekasını bir. Tur yüzü. Selam ne yaptın? Non merde. Ma abbiamo Kayseri che non va. Torizonte dei. 38.000'den 411 kilo. 38 yarım mı? 38 yarım da geldi. Qanchani toroza qo'yilyapti aka? Toroza qanchadan qo'yiladi? Aka, toroza qanchadan qo'yildi? Qancha bo'ldi aka oyoqlar? 408 kilo. 408 kilo. Ha, oyoqda 13 yarim ketdi sigirimiz. 408 kilo sigir 13 yarim. Ot olib kelishdi. Aka, qancha bo'ldi ot? Oke, qanchaga sotildi? Qiziq interesmi? 280 kilo. 285 kilo. 285 kilo. Mana, og'amiz keldi. 210 kilo. Qanchaga qo'yib olasiz? 40 mingdan toroza ketdi. 512. 512. Akbar Malik. 2900. 40 mingdan qo'yildi. 5 kg 5 kg ketib tashlashdimi? Bo'sh sizlar. Nispiraga toroz. 320 mi? 25 kilo. 325 kilo. Gel böyle. Kaçın satıldı bu? Hiç mi yaptı? Ketti bana. Selamun aleyküm. Sigir top görüş sigiri. 470. 8 kilo. Qanchadan ketdi aka bu? Savdo bo'lmadimi? Qancha bo'ldi bu aka? Endi tarozga chiqaryaptimi o'zimiz uchun bilolmayman. Ha, interes. 350. 345 chiqyapti-da. 46 ekan. 346. 346. 40 mingdan bo'ldimi mana desam? 40 mingdan kelsin.
323 kilo. Nechta? 323. 325 ta. 25 ekan. 325 ta. 40 mingdan ketdi mana. Charchamanglar. Chinozsiz. Ey, qormanglar. Mana 7 yil kelib qolasan. Mash kattasi keldi. Qanchadan bo'ladi? 40500. 40500 taraja qo'yadi. 630. Başkotta ekanim yo'q. 630. Bak, kamera bitti endi. Ya bueno, tu mi? 32 ekan. Ne çektiniz boyu o ki? 40500'e gideriz. Ya 32, 32. Oke 35'te kotottu. 40'a mı orada 30'a mı 35'e mi orada? 33, 633 kilo. Haydi. 420 kilo var mı? Yaşının kamerini bulur. 380 kilo. 380 kilo. Yaşının kamerini bulur. Karan geç bilen vod olacak. Kaç çeke? 12 milyon turizm getirdim, gireyim bu. 280, 300 kilo tarafıydı. 2 sekiz daha kalırsa. Allah bilir misin dedim. İki yüz elli kilo kilo geldi. Bu da 120. Hangiden geldi akı bu? Aşep. Doğru 39 bin, 422 kilo. 32 bin, 422 kilo. 39 bin, ayı. Ketti. Like, bas, böyle, like. Eee, hormayla sıra. Haa, böyle. İkkalasın bunu da kovur edin. Kançadan mı oldu ki? Doğru doğru yürü. Okey. Şey kançadan mı oldu kilo ki? Yok alın. Gel bir olayım kanka. Gerçekten yazdın. Hadi. Bana. 250. 250 kilo. 251 kilo. 251 kilo düşür. Ha. Ha. Koş. Koş. Yok koş. 250 kilo hem gemesin. 300 kilo. Dadı mənə 30 da gəlsək. 100. Vay canına. 100 kilo. Bu mədiyan. Çox sağ ol. Çərçəvəsən. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Qoy, qoy, qoy. Qoy, qoy, qoy. Ya bir işdə gələndə boş deyə bilər. Ha? 30 kilo. Azaki kimlər? Okey, kaçtan gittin Rus? 37 bin. 37 bin, doğru hocam koydum. Hoca. Aç, 300. 50 yetişelim. Ya bir an bu zor geldi. Kaç tane buldun ki tarazıya? 39, 5 kilo skit. 39 milyon 5 kilo skit kek bana. 600, 500. 500, 5 kilo. 504 kilo arka pot var. 503 kilo. 503 kilo. 5 kilo skit kek 39 milyon lan. Bana kadar zor geldi. Ana bu da zor değil mi bu arada? Ana! Şu da ne oldu? Kota skit. 38,5 milyon. 38,5 milyon.
Kelishuvim har xil ekan, kelishuv. Onangni. Voy, chekishki. Qosh utganmi deylar? 500. 500. 10. 508. 508 kelar. 3 kunda kelgan tashar. Gel böyle. Salam olsun. Beni süpergen. Ha bu. Turist. 300. Turist. Turist. Turizm bir turist kelar. Qanchalar bo'ldi aka? 38. 38 dan ketdi mana. 38 dan turist kelar. Gapi mana 600 dan boradi. 613 kelar. Qanchadan ketdi aka? 38. 38 ming dan 613 kelar. Skelepdi-yo. Yana qaytar turish. 20 kilo chiqarmi deydi buni. 13. 13. Baxlaning jamsi bo'ldi. Qatki, boshqa boshqa. Bilim bo'lib qolsa sotilyaptimi? Qachon ostadim? 24. 24 ni so'rayapsizlar. Necha yoshmi janob? 3 yosh. Tarozi qo'ymadilar? Ular qancha qildi? 20. 20? 20 bermadinglar. Qayerim on? Qo'rqoq olib kelgan, molodes. Zo'r bo'qolgan ekan. O'zolarni bersin-chi. Chinozus. Ha? Jiyan chiqmayman. Qayerga kelgan? Mana jarchama bozorlarni bersin. Ey, hormaylar, assalomu alaykum. Bu yerda hozir grip ko'rib yetdi. Smental bormi-chi yo'qmi? Mental tugadi. Bitta aka so'rab keldi, "Bu smental olaman" deb. Bu yerga jo'natib yubordim. Qanchalar bo'ladi? 13 ta kamim bor. 13 milliondan kamim bor. Bittasi 4 ta ketar hozir xuddi shuni. Bissaman 220 sam 280 kg ishlayapti. Boshqa kishilar bozorda 280 kg. 13 ta kamim bor-a? Necha bor jami bu yerda? 11 ta qoldi. 11 ta qoldi. Hurmatli akalar mana. Green pul bo'laman deganlar kelaverasizlar. Bozorlarni bersin charchamanglar.